Ichidan pishgan do'sting. Yana boshladingmi shu ishingni? Instagramga kirmalar, iltimos. Ey, mana shu to'nga to'xtatib Man boring, sizdan братан. urib to'xtang, братан. Necha bo'ldi, aka? 15 ming so'm bo'ldi sizlardan. Man berib yuboraman man. Manda mayda bor. Ha, manda oylik chiqqan, man beraman, bolalar. Qatdan ham gapirdim, qisib o'tirsam bo'lar ekan. Tezroq berib yuborsang-chi, Vasyuk. Mana, aka. Man berib yuborardim. Qo'yxonadan soda ham chiqmadi. 5000 5000 tushadigan joyi edi. Bolalar, Bola, bola. Men shundoq qilib chiqaman, kelaman. Hozir bir minut. Nechi pul bo'pti? Menga 500 so'm yetmasa. Men faqat choy ichdim, choyga to'layman. Men mashinani olib beraman hozir. Yig'ib turib. Bolalar noto'g'ri ish qilamiz deydi doim. Kelinglar, mana bunaqa qilaylik. Aka, shuni to'laverasizmi? Bola, to'lamadimi, aka? Siz yetib ketishdi. O'zlari qani? Ana? Some love them, some love them, woman, I'm jump on them. Kassa qatda edi, aka. To'g'rida. Woman, I'm jump on them and them rock them. Some love them, some love them, woman, I'm jump on them and them rock them. Some love them, some love them. Topdim. Qozog'istondan shikolat olib kirib sotamiz hali. Ya pul kerak unga. E, bekorchilik вообще jonga tegdi. Bola keldi, keldi, yomon ekan. Ancha bo'lgan. Yo'q, ideya, ideya. Men bitta qiz bola profil topdim. O'shani nomini Тапочки Me qilamiz. Okey. Bloger bo'lamiz. Soqqani deydi. Yo'q, ijod qilamiz. Faqat ijod. Reklama qilmaymiz, faqat ijod. Tashlab. Ijod. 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 Assalomu alaykum, Instagram 741 ta obunachiga ega bo'lganimiz munosabati bilan o'zimizni shaxsiy Itam Bitam deb nomlangan givimizga start bermoqchimiz. Bizda asosiy sovg'a mana shu Nexia BR avtomobilini chap tomoni kalpagi, azizlar. Bizda reklama Farhadskida 10 ming so'mga sotiladigan ajoyib disklar sizga asqotadigan umiddamiz. Bizda yana bir bor reklama Kuchinskiy bolalar uchun ajoyib taroqlar sizga. Bizning bosh homiyimiz Paxmoq opa носки lari. Белый это белый, черный это черный. Ну, погнали! Sizda ham pul ko'payib ketdi. Tog'i maza xillashlik havo. O'zi shanba yakshanba kuni borib tog'ga chiqish kerak. Odam bo'lmaydi, itam bo'lmaydi. Probka ham bo'lmaydi. Shu yerda yashaydiganlar bor-u, Toshkent Cityga kirayotgan ekan dam olishga. Dushanba, seshanba, chorshanba kunlari borib, dachalar shunaqa ko'tarayotgan ekan. Вообще yo'llar probka вообще. Odam tiqilinch, bir-biring bilan bunday o'tasan yo'ldan. Lekin rostdan ham shunaqa bo'lsa bo'lardi. Shanba kuni kelamiz dedilar, probka bo'ladi. Orzu hamas bo'lib qoldi hammasi. Ketdik. Yakshanba kuni kelmalaring degan. Botiring, tiring, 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 botiring, tiring, tiring. Kutganmidinglar? Tayyormisizlar? Man sizlardan ko'raman, ko'ramanlar. Like. Ketdi, yoshligiga qaytamiz. Dili dili dumbali. Odamni cho'chitib oldilar. Va pipkalarni bitta bitta ollaring. Nima qilamiz buni? Bilmayman. Bolalar, boshim yomon og'riyapti-da. Boya chertuvdim, hali ham og'riyapti. Nima qildi? Nima qildi? Emas, emas. Yo'q, o'sirgani ko'tiga shifo chiqsin. Har hozir. Har hozir, har hozir. Mandan tashqari. Mandan tashqari degani ko'ti qishqa.